Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Mace Rahmetullah'ın sünnelerini şerhete devam etmemiz. Bugün 14. Oktyabr 2020 yıl Talak kitabını okuyabiliriz. Şundan 13. bab. Bir kişi hazırlaşıp talak kısa, yoki hazırlaşıp uylansa, yoki hazırlaşıp talakıdan kaydım dese, utadı mı yok? 2039. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhudan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Selasun cidduhunne cidd ve hazluhunne cidd. En nikahu ve talaqu ve raca. Üç narsa var ki ciddisiyem ciddi, hazliyem ciddi. Yani oyun gitmeydi bunda. Aytti mi aytti. Hemen maksatta kara oturulmaydı. Birincisi nikah. Mesela bir yigit bir kızga ben sizge ülenmakçımen dedi. Dedesi gibi var, valisi gibi etti onu. Vali verdim senge dedi. Kim kiyo bola eti yaptı ki hazırlaşıyordum ben diyaptı. Gitmedim ne kadar. Buldu mahirde ver, hatının indi deyilerdi. Yok ki aksi bu seyem. Bir adam barıp bir yigit ki ben senge kızımını verdim dese. Yigit kabul kıldım dese. Kim ota etse ki hazırlaşıyordum dese. Bu ne kadar gitmedi. Hazliyem ciddisiyem ciddi. Hazliyem ciddi. Nikah birincisi var şunlara. İkincisi talak. Bir erkek hatınınki talak sandıp ki hazırlaştım dese. Bekor gap, taloq bo'ldi deyiladi. To'g'ri, birinchi, ikkinchi taloq bo'lsa, bu bilan hech narsa o'zgarmaydi. Qaytarib olaveradi hali. Lekin imkoniyat ketdi bitta. Taloq imkoniyati. Hazli bo'lmaydi buni xullas. Uchinchisi qaytish taloqdan. Masalan, taloq qilgan edi erkak haqiqiy xotinini. Keyin qaytdim sen taloqimdan deydi. Birinchi, ikkinchi taloqdan ya'ni. Keyin xotini qaytgandan keyin hazillashdim deydi. Befoyda bu gap. Hazillashib qaytgan bo'lsa ham qaytgan hisoblanadi. Ana shu 3 ta narsa hazli ham jiddiy ham farqi yo'q ekan. Chunki muhim narsalar bular. Agar bu narsaga hazillashsa o'tmaydi degan eshik ochib berilsa, hamma kelib hazillashib turaveradi. Bir odam masalan bir xotinga uylanadi-da, yoqmay qolsa ertasi kuniga hazillashuvdim men turaveradi keyin. Ha bir qiz bir erga tiyadi-da, yoqmay qolsa hazillashuvdim men roziman deb turaveradi. Taloq qilib hazillashuvdim deydi. 1000 marta taloq qilib hazillashib yuraveradi keyin. Qaytaradi-da hazillashuvdim deydi yana. Xullas, odamlarda tuturuq qolmay ketadi. Shuning uchun bu narsalarda hazillashadigan narsa emas bu deydi. 14-chi bob. Kishi nafsida taloq qilsa, gapirmasa taloqdi. Taloqqa o'tadimi yo'qmi? Nafsida taloq qilsa degan xayolida odam taloq qilib o'tiribdi, jonga tegdi shu xotin. Taloq qildim-ey shu xotinni deyapti masalan. Lekin hali aytgan yo'q dedi. Yozgani ham yo'q kerak bo'lsa xatida. Shuni bilaylik biz. Xatga yozish bugun kunda telefondami yoki qog'ozda yozishmi taloqqa o'tadi, uni hech kim ixtilof qilmagan. U chunki tashqariga chiqdi u. Tashqariga umuman chiqmasa, tiliz bilan ham, qo'liz bilan ham shu taloqqa o'tadimi yo'qmi? 2040-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innalloha tajawaza li ummati amma haddasat bihi anfusuha ma lam ta'mal bihi aw takallam bihi." Alloh ummatimga nafsi gapirgan narsalarni kechib yubordi. Modomiki uni amal qilmasa yoki gapirmasa. Mana, amal qilmasa degani yuqorida aytganimizdek qo'li bilanmi, bu tashqariga chiqarmasa, yozib chizib yoki gapirmasa. Ichida qolsa bir narsa, uni Alloh kechib yuborgan. Albatta, bu yerda hozir bu umumiyligicha emas. Masalan, bir odam ichida kofir bo'lsa, tashqarida aytmagani bilan endi musulmon deyiladimi? To'g'ri, biz musulmon deb o'ylayveramiz, lekin Alloh huzurida musulmon bo'lmaydi, munofiq deyiladi. Bu o'sha kufr, shirk, shundan boshqa narsalarda mana aks holda agar ichida bir odam islomdan nafratlanib o'tirsa, tilida aytmagan deb kofir bo'ladi. Alloh oyatda aytib qo'yibdi uni. Zalika bi annahum karihu ma anzalalloh. Ular Alloh nozil qilgan narsalarni yoqtirishmagani sabab Alloh ularning amallarini habata qildi deb. Ya'ni kofir bo'ldilar degani. Ular tilida gapirmadi, qo'lida amal qilmadi, shunchaki ichidan alami kelib o'tirdi islomga nisbatan. Shu bilan kofir bo'ldi. Demak, kufr masalasida ichida aytdi, tashqarida aytdi, farqi yo'q, odam kofir bo'ladi. To'g'ri, bizga nisbatan farqi bor, Alloh huzurida nisbatan deb. Ammo bunaqangi juz'iy hukmlarda, taloq, shunga o'xshagan masalalarda ichida bir odam xotinini ulgidek yomon ko'rib, bug'ib o'ldirib qo'ygisi kelib, o'lib ketgur, taloq qildim seni deb o'tiribdi-da, lekin tiliga chiqarmagan bo'lsa, taloq tushmaydi. Lekin o't bilan o'ynashma degandek, bunday qilmaslik ham kerak. Taloq qilish niyati yo'qmi, o'ylamang ham shu narsani. Chunki og'izdan chiqib ketib qoladi odam. Odam o'ylab turgan narsasi, bir odam unga bir savol berib qo'ysa, og'izdan chiqib ketib qoladi. Masalan, hozir men bir narsani g'am qilib o'tirgan bo'lsam, o'ylab
siz menga bir narsa so'rasangiz, sizga javob berayotman deb o'ylab, o'yimni aytib yuboraman men. Agar ana shunaqa paytda xotinni taloq qilish niyat qilib o'tirgan bo'lsa-da bir odam. Keyin bir odam bir narsa so'rasa, xotinim taloq deb yuborsa, taloq bo'lib qolar. Lekin chiqib ketdi-da chunki. Shunchidan bunaqa qilib qasd qilib ham yurmaslik kerak. O'ylab ko'rish boshqa narsa, taloq qilsam yo'qmi? O'ylayveradi odam, lekin qasd qilib taloq qildim deb yurmaslik kerak. Xayolida ham yani. 15-bob. Babu taloqil ma'tuhi va sog'iri va na'im. Ma'tuh degani ispas odam. Va yosh bola va uxlagan odamning talog'i o'tadimi? Masalan, yetishmaydi bir ozroq bir odam bor. Dovdirroq ya'ni. Isi yo'q. Yoki bir odam yosh bola, uni uylantirib qo'yib, siz xotinini taloq qilib yotdi ekan. Tushunmaydi darud maligini. Yoki uyqusida taloq qildi bir odam. Masalan, odam xotini bilan urushib yursa, tushiga ham kirib chiqadi o'sha urushgan. Tushida ham urushib taloq qilib yuboradi. Taloq bo'tami yo'qmi? Ana shunaqa narsalar. 2041 hadis. Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Rufi'al qalamu an salasatin: anin na'imi hatta yastayqiz, va anis sagiri hatta yakbar, va anil majnuni hatta ya'qil aw yufiq." 3 toifadan qalam ko'tarilgan, ya'ni hukm ko'tarilgan. Jazolanmaydi ular, javobgar qilinmaydi. Uxlagan odam uyg'onganga qadar, demak shundan hozir umumiyligidan dalil olyaptilarki, Ibn Majroh rahimahulloh uyqusida taloq qilsa taloq o'tmaydi. İhtiyar yo'qda chunki uni o'zida odam yuqsa nimalar deb olmaydi. Lekin bu degani uyqudagi hamma ishlar jinoiy javobgarlikka tortilmaydi degani emas. U Allohning haqqi bo'lgan narsalarni Alloh kechib qo'ygan. Uyqusida qilib qo'ysa bir inson. Lekin bandani haqqiga tajovuz qilib qo'ysa uyqusirab odam. Banda undan haqqini olishga haqqi bor. Masalan, bir odam uyqusirab biron pichoq olib qo'ydi. Ba'zi odamlar yuragi yorilib pichoq olib yotadi yonida. Biroq uni shunda tur degandi, ha dedi, turib shunday pichoq chiqdi-da o'ldirib qo'ydi. Sezmay qoldi o'zi ham. Ana shunda shu odam nima endi hech narsa qilinmaydimi? Yo'q, odamdan deya olmadi. Xatoan o'ldirib qo'ydi deb. Bandan haqqi uyqusirab qo'yib qo'yganda soqit bo'lib ketmaydi. Bu Alloh o'zini haqqini kechib qo'ydi degani, uyqusiragan odamdan. Shuningdek yosh bo'ladir ham mana, to kattarganga qadar Alloh uni o'zini haqqini kechib qo'ygan. Lekin bandan haqqi valisi uni to'laydi. Yosh bola birodar mulkiga tajovuz qilib qo'ysa uni valisi to'lab beradi. Shunga o'xshash endi taloq ham Allohning haqqi. Alloh kechib qo'ygan, taloq hukmini javobgar qilmaydi ya'ni. Yosh bola agar xotinini taloq qilib qo'ysa. Yosh bola kimni aytdinglar dedi. Hozir ba'zi odamlar bor, masalan, 30 kirsa ham yosh bola deydi, 40 kirsa ham yosh bola deydi. Yosh bola deb yo'da balog'at yetmagan odam aytilyapti. Uchinchisi majnun, to aqli kirguncha yoki o'ziga kelguncha. Uni ham qilgan ishlari inobatga olinmaydi. Masalan, bir jinnini uylantirib qo'yishdi. Mumkin, qiz bola rozi bo'lsa jinniga uni turmushga berish qiz o'zi rozi bo'lsa mumkin. Endi u bechora chunki jinniga bo'lganligi uchun aybdor emas-ku. Shahvati bo'ladi-ku jinni bo'lsa ham. Uni xizmatini qilish kerak, kimdir uylantirib qo'yiladi xullas. O'shanda u jinnilik qilib xotinini taloq qilaversa o'tmaydi. Uni xotinini valisi taloq qila oladi jinnini. Jinnini xotinini kim taloq qilar ekan? Valisi taloq qila oladi. Chunki jinni o'ziga qo'yib bersangiz, har kim taloq qiladi. Yo o'zini aqli kirsa, o'shanda taloq qilsa o'tadi. Yoki o'ziga kelsa degani, ba'zi majnunlar bor, faslga qarab majnun bo'ladi. Masalan, bahorda tutadi. Gullar qo'ziganda. O'shanaqa jinnilar bahorda jinni bo'lsa, bahorda taloqqa o'tmaydi. Agar kuzga kelib o'ziga kelib qolsa, masalan, kuzda o'ziga kelgandan keyin taloq qilsa o'tadi taloqqa. Buni qaydan bilamiz? Tekshirib bilamiz. Harakatdan bilinadi-ku. Ba'zi roviylar Abu Bakr shu hadisni yana qo'shimcha joyini rivoyat qilib aytgan ekanlar, va anil mubtala hatta yabro. Va balolangan kishi to tuzalgunga qadar, ya'ni kasal odam ham kasalligidan tuzalgunga qadar shariat qisman unga yengilliklar beradi. Albatta hammani soqit bo'lib ketmaydi, masalan, roza tutmasligi, qazo qilishlikka yengillik beradi. Turib namoz o'qolmasa o'tirishligi ma'lum. 2042 hadis. Ali ibn Abu Talib radhiyallahu anhu dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yurfa'ul qalam anis sagiri va anil majnuni va anil na'im." Bu ham yuqoridagi ma'noda. Uch toifadan qalam ko'tarilgan yosh boladan, majnundan, uxlagan odamdan. 16-bob: "Babu taloqil mukrohi va nasi." Majburlangan odamni va unutgan odamni taloqqa o'tadimi yo'qmi? Bir odamni, ya'ni zo'rlab taloq qildirishdi xotinini. Tayoqdan zo'ridan taloq dedi xotinini, taloq dedi. O'tadimi yo'qmi? Unutib taloq qilgan degani nima degani endi? Bu narsa juda ham bir g'arib holat. Unutib taloq qilgan degan qanday unutib taloq qilish?
Hiç mənə şu nəsən aklım ki sığdır almadım. Nəmədir üçün üçün mümkün bunu? Unutub talaq qılış. Məsələn, bir adam xatını, məsələn, bittə, ikdə talaq qıgən, bugən izdə yox ikdə talaq qıgən. Birinci talaqım da uyuyabdə də, üçüncü talaqda bir qoydu xatını gən. İzdən çıxıb gitgən talaqlar var. Üçüncü talaqdan bir qoydu. Kiyan etəyibdir ki, mən üçüncü talaqlıqını bilgənim deydi, talaq qımazdım xatınımını. Men izimdan chiqib ketibdi. Avval ikkita taloq qilib qo'yganim deyapti. Adashmasam shunaqa holatdan boshqa holatga bilmadim qanaqa holatga tushadi bu unutib taloq qilish degandan so'ng. Shunga tushsa bo'ladi-da bu. Shunda tushadimi yo'qmi xullas? 2043-chi hadis. Abu Zar al-Ghifori radhiyallohu anhudan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Alloh ummatimdan xato qilganini, unutganini, majburlanganini kechib yubordi." Ko'p turibdiki, hadis ochiq bu taloq haqida kelgani yo'q, umumiy masalalarga kelyapti. Shuning uchun ham bu ixtilof ulamolar o'rtasida majburlangan odam taloq o'tadi, o'tmaydi deganda ko'p ixtilof bor. Majburlanish darajasiga qaraladi avvalo. Agar haqiqatdan zo'rlangan bo'lsa o'tmaydi. Lekin majbur bo'lib qoldim deb shunchaki bir ikki og'iz do'pupsadan taloq qilib yuborgan bo'lsa o'tadi. Qay darajada ikroh mulji emas, shunga qaraladi. Mulji degani majburlayotgan odam majburlagan tahdidini qila oladi, qila olmaydi. Shunga qaralmadi. Xatoan taloq qilib qo'yishdi, mayli, bu narsani mana tushunsak bo'ladi. O'tmaydi rostdan ham. Xatoan taloq qilib qo'yish degani masalan bir odamning og'zidan chiqib ketib qoldi taloq qilish. Boshqa narsani gapirmoqchi edi, taloq qilish og'zidan chiqib ketdi. Men ko'p gapirganimdan keyin shunday deyoradi odam. Ey xotin, menga qara deyman deb masalan. Ey xotin, taloqsan deyoradi. Shuni tilidan chiqib ketib qoladi-da, ana shuni xato uslubda taloq qilib qo'yish deyiladi. Ya'ni qasdsiz. Albatta bu o'tmaydi taloqqa. Niyatidan so'raladi erkak kishini. Keyin u yoqqa Allohga havola, rost aytgan bo'lsa yaxshi, yolg'on aytgan bo'lsa o'zi javob beradi Alloh huzurida. Ya'ni men tilimdan chiqib ketib qolibdi, bilmadim men. Desa agar o'tmaydi taloqqa. 2044-chi hadis. Abu Hurra radhiyallohu anhudan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, yuqoridagi hadis bu ham. Alloh ummatimga nafsida vasvas qilgan narsalarni kechib yubordi, uni modomiki amal qilmasa yoki gapirmasa va unga majburlanmasa. Ya'ni majburlansa ham kechib yubordi degani. 2045-chi hadis. Endi shu yuqoridagi masala bo'yicha bir odamni majburlab xotin taloq qildirib bo'lmaydi ekan, qarang. Ana shu tushunish kerak odamlar hozir. Ko'pincha bir ayol eridan zulm ko'rayotgan bo'lsa, odamlar birdaniga rahmligi qo'zib ketadi-da urib do'pposlab talog'ini ber deb haligi erkakka zulm o'tkazishadi. Erkak ha bo'ldi, talog'ini berdim deydi-da, keyin ketishadi odamlar. Oldik talog'ini deydi. O'tmaydi ekan u. Unaqa qilib taloq bo'lmaydi. Odamga o'xshab uni tushuntirib, qo'y, nima qilasan shu ayol zulm qilib, javobini ber shuni deb talog'ini olish kerak. Urib deb taloq bo'lmaydi. Ha chunki kaltak zulm bilan taloq qilgandan keyin o'tmaydi uni talog'i. Buni faqat qozi qila oladi. Uni fasx deyilmaydi, talog'im deyilmaydi o'zi. Uni rozi noroziligiga qarab o'tirilmaydi keyin. Qozida vakolat bor. Agar bir ayol eridan zulm ko'rayotganini bilsa qozi dalil isbotlar bilan, shunda erga taloq ber yaxshilikcha deydi. Er yo'q, bermayman desa, urib tepib o'tirmaydi. Qozi hokim xotinga aytadi, "Men seni eringdan ajratdim, bo'ldi, bor, uyda o'tiraver" deydi. U taloq emas, "Men bu yerda majburlab taloq qildinglar meni" deya olmaydi odam. Bu fasx bu. Fasxni majburan qilib bo'ladi, uni hokim qiladi, qozi qiladi, lekin taloqni majburan qilib bo'lmaydi. Farqi nima edi fasx bilan taloq desangiz? Aslida ikkalasi ham bitta ajrashish, lekin taloqni er qiladi, fasxni hokim qiladi. Fasx buzish degan nikohda. 2045-chi hadis Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlar: "Innalloha va ta'an ummati al-xato wa an-nisyan wa mastukrihu alayh." Bu ham yuqoridagi mavzudagi hadis. 2046-chi hadis Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La taloq va la ataq fi ighloq." Ighloq vaqtida taloq ham, qul ozod qilish ham yo'q. O'tmaydi ya'ni. Ighloq nima degani? Ighloq aslida qulflash degani. O'zimizda o'zbek tilida ham ishlanadi bu narsa. Masalan, uchib qopman deydi odamlar. Uchib qopman, ya'ni shunday ichibmanki deydi, uchib qopman deydi masalan. Yoki shunday jahlim chiqibdiki, uchib qopman, nima qilayotganini bilmay qopman deydi. Ana shu ighloq qulflanib qolish holati degani. Qulflanib qolish holati nimadan kelib chiqadi? Ana shunga qarab ulamolar ixtilof qilgan. Ba'zilar bu hadis tafsirida aytganki, qulflanib qolishdan maqsad yuqorida aytganimiz degani, kimdir qattiq ichadi-da miyasi uchib qoladi.
Ana shu paytda xotin taloq qilsa taloq uchmaydi. Uchib qolganda chunki u shunasini bilmaydi. Qul ozod qilsa qul ozod qilgan o'tmaydi. Ertaga keyin chunki pushaymon bo'lib o'tiradi. Ba'zilar shunaqa deb tafsir qilgan. Ba'zilar uchib qolish holatini g'azab deb tafsir qilgan. Shunday jahl chiqadiki, odam uchib qoladi, ichkandan battar bo'lib qoladi. Nima qilganini bilmay qoladi. Xotining taloq qilib qo'yding desangiz, yo'q deb turadi. Ana shunaqa darajada miyasi qisilib qolgan darajada jahli chiqqanda taloq yo'q. Uchinchi tafsiri, hozir Ibn Moja mana shu ma'noda keltiryaptilar. Odamni qo'l-oyog'ini bog'lab taloq qildirish. Ig'loq, ya'ni zo'rlab taloq qildirish. Kishanga solib uni urib tepib. Ana shu holatda ham taloq qilish yoki qulini ozod qilish o'tmaydi. Shu ma'noda ham sharhlangan hadis uchun Ibn Moja shu hadisni tasvirda keltiryaptilar. Xullas, xulosa qilayotganda majburlab taloq bo'lmaydi. Xato an taloq qo'yganda ham taloq tushmaydi. 17-chi bob. Babun la taloqa qoblan nikah. Nikohdan avval taloq yo'q. Bu nima degani? Ikki xil tafsir qilgan ulamolar buni. Masalan, ba'zi ulamolar aytadiki, buni ma'nosi bir odam men mana ayolga uylansam taloq bo'lsin shu desa, o'tmaydi bu gap. Shu ayolga uylanaveradi, taloq bo'lmaydi. Aksar ulamolar hadis mana shunaqa sharhlagan. Bir odam bir ayolni ko'rsatib, agar ana shu ayolga uylansam taloq bo'lsin desa, bekoyatsan deydilar. Uylanaver, taloq bo'lmaydi. Sabab taloq nikohdan keyin bo'ladi. Sen hali o'zi uylanmagansan uni qanaqa qilib taloq qila olasan? Endi Hanafiy mazhab ulamolari boshqacha sharhlagan bu hadisni. Ularda ana shunaqa desa taloq bo'ladi deydi. Ya'ni bir odam aytsa-ki, agar ana shu xotinga uylansam taloq bo'lsin desa, uylana olmaydi endi shu xotinga. Uylansa taloq qolaveradi deydi. Hattoki shu darajada ishkallar bor Hanafiy mazhabida, ya'ni bir ishkal degandan maqsad bu yerda chigal bir fatvolar demoqchiman. Bir odam aytsa-ki, agar mana shu shahardan bironta xotinga uylansam, masalan, ana shu birorta bir o'zbekka uylansam taloq bo'lsin shu desa bir odam. O'zbekka uylana olmaydi deydi. Qanaqa o'zbekka uylansa taloq qolaveradi deydi. Chunki bu odam shart qo'yib qo'ydi, o'zbekka uylansam taloq bo'lsin dedi. Nima qilish kerak endi? Boshqa millatga uylanish kerak deydi. Xo'p, lekin endi bu hadisga nima deydi ular? Axir hadisda nikohdan avval taloq yo'q deyilyapti-ku. Jumhur ulamolar ana shu hadisni olib yuqoridagi gap bekor gap degan, lag'v gap bu. To'g'ri, gunohkor bo'ladi bu odam naqanga o'yin qilganiga, lekin uylanaveradi degan jumhur ulamolar. Hanafiy mazhabidagi ulamolar bu hadisni ma'nosida aytishadiki, nikohdan avval taloq yo'q degani, bir odam ko'chada ketayotgan bitta qizga borib sen taloqsan deya olmaydi. Chunki u begona qiz, begona ayol, nimasini taloq qiladi? Lekin endi o'zingiz qarang mana, o'zingiz oddiy bir nazaringiz bilan siz o'zingiz oddiy nazaringiz to'g'ri edi, sizda ham meni ham oddiy nazarim hech narsa hal qilmaydi Hanafiy mazhabining muqobilida. Lekin modomiki Hanafiy mazhabining muqobilida qolgan jumhur ulamolar turibdi, hadisni bunaqa sharhlashmagan. O'shalarga xayrixoh bo'libsiz. O'shalarga ya'ni va o'zingiz ham aql bilan debman. Qarang, shu gaplari Hanafiy mazhabda aytilgan. Hozir shu mantiqqa to'g'ri keladimi shu gap? Hadis shunaqa sharhlash. Ko'chada ketayotgan bitta qizga qarab kishi sen taloqsan deyishligi nazarda tutilgan deyish. Buni aytib o'tirishga hojat yo'qki, o'zi shundoq ham hamma biladi-ku, to'g'rimi? Bu uni hadis qilib aytib o'tirilishga hojat yo'q. Haqiqatan ko'chada ketayotgan bitta qizga qarab sen taloqsan degan gap taloqqa o'tmaydi deganini u hamma biladi uni. Hadisda bizda qanaqangadir odamlarning ehtiyoji bo'lgan hukm aytiladi, to'g'rimi? Demak, ana shu hadisni jumhur ta'vil qilganidek ta'vil qilish to'g'ri. U qanaqa bo'ladi? La taloqa fi ma la tamlik degani, sen qo'lingda bo'lmagan narsani taloq qilishing taloq bo'lmaydi degani, yuqorida aytganimizdek. Hali qo'lingga kirmagan narsani, xotinni ya'ni. Senga uylansam taloq bo'lgin deyish taloqqa o'tmaydi uylansang ham. Sabab seni hali qo'lingga kirib bo'lgani yo'q bu narsa. Paydarpay bir-biriga bog'langan narsa-da, vaqt kelmasdan turib bo'lmaydi hali. Ana shu tavil hozir jumhurning tavili bo'ldi. Hanafiy mazhabiga xilof. Ko'rib turibsizki, mana shunda bir hikmat bor tagida hadisda. Ko'chada ketayotgan qizga sen taloqsan desang o'tmaydi degan gap shundoq ham ma'lum. Hech kim unday qilmaydi ham aslida. Ko'chada ketayotgan qizga qarab kim aytadi? Jinni bu, jinni odam aytadi-da, sen taloqsan. U aytsa ham qiz sen jinnimisan deydi. Kimman men senga taloq qilasan? Mana 2047-chi hadis. La tamlik la taloqa fi ma la tamlik deyaptilar, shu ma'noda bu. Ya'ni sen o'zing molik bo'lmagan narsada taloq yo'q. 2048-chi hadis. Miswar ibn Mahromadan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La taloqa qobla nikah va la itqa qobla milk." Nikohdan avval taloq yo'q,
Malik bo'lishdan avval ozod qilish yo'q. Nikohdan avval taloq yo'ligini tushundik. Malik bo'lishdan avval ozod qilish yo'q degani, masalan, bir qulga borib aytsangiz, agar seni sotib olsam, sen ozodsan desangiz, sotib olsangiz o'zingizdan ozod bo'lib ketavermaydi. Avval sotib oling, keyin ayting bu gapni deyman. Buni ham o'sha yuqoridagidek sharhlasak to'g'ri bo'lmaydi, qarang. Birovni quliga borib seni ozodsan desangiz, o'tmaydi degan narsa nazarda tutilayotgan bo'lsa hadisda. Uni hamma biladi. Birovni qulini qanday qilib men uni aytaman borib seni ozodsan deb. Qul ham aytadi, siz kim bo'lasiz menga deydi, meni ozod qildingiz deydi. Bunaqa ma'no shundan hozir edi, tushmaydi. 2049-chi hadis Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudan. Ani Nabiy sallallohu alayhi vasallam qol, la talaq qabla nikah. Tushunadik, yuqoridagi ma'noda. Nikohdan avval taloq yo'q. Demak, ana shunda Hanafiy mazhabida juda ko'p bosh qotirlar. Endi nima qilamiz? Bir odam masalan aytib qo'ysa-ki, Samarqanddan xotin olsam taloq bo'lsin desa, masalan. Endi nima qilamiz bu odamga? Qanday Samarqanddan xotin olib beramiz? Deb ko'p ijtihodlar qilgan Hanafiy mazhabida ulamolar. Mayli, yaxshi ijtihod, lekin unga hojat yo'q. Hadisga ergashsak, olaver xotin deydilar. Samarqanddan olsang ham, Buxorodan olsang ham farqi yo'q. Unaqa nikohdan avval aytgan gaping o'tmaydi. 18-chi bob. Babu ma yaqa'u bihi taloq min al-kalam. Taloq qanday gaplar bilan voqi bo'ladi? Masalan, faqat taloq desa taloq tushadimi yoki ket yo'qol, yashamayman, ko'zmi ko'rinmas, daf bo'l, ko'pi to'shagini olib ket. Shunaqa gaplar ham taloq bo'ladimi? Kinoya taloq deyiladi buni. Bizda Hanafiy mazhabida kinoya taloqni 3 xil ko'rinishini boyin taloq o'rnida yurgizishadi hattoki. Masalan, ahlinga ket, iddingni o'tir. Ajrashdim degan gaplarni bizda Hanafiy mazhabida 3 taloq o'rniga o'tkazishadi. Juda og'ir bu gaplar deydi. Oddiy taloqni bitta taloqqa o'tkazadi, kinoya taloqni 3 taloqqa o'tkazishadi. Lekin aslida bu bitta taloq bo'ladi. Shu kinoya taloqlar ham jumhur ulamolar mazhabida bitta taloq bo'ladi. Mana hadis 2050-chi hadis. Avza'iy aytadilar, men Imom Zuhriydan so'radim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan panohlangan ayol qaysi ayol payg'ambarimiz ayollaridan dedim. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir ayolga uylanganlarida Abuz billah ming degan Rasulullohga qaragan ayol. O'tgan darsda ham aytdik-ku buni. Shunda Zuhri aytdilarki, menga Urva aytgan Oysha onamizdan Ibnatul Jawn. Jawn degan bir odamning qizi edi u. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kirgizildi. Rasululloh endi unga yaqinlashgandilar, deganman desalar, Abuz billah ming degan ayolga ayol. Ya'ni Alloh bilan panohlanaman sizdan, tegmay menga degandek qilganda. Endi buni sababini aytdik o'tgan darsda. O'tgan darsda buni sababini aytdik. Endi ba'zi ulamolar shunday degan, Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Bori deb jumladan, Alloh alam sahihno sahihligi. Oysha onamiz bilan Hafsa onamiz o'rgatgan bo'lganlar bu ayolga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shunaqa qilib, Auz billah ming seni yoqtiradilar. O'zingni olib qochib o'tirsang, osilib olma Rasulullohga. Yoqtirmaydilar u osilib oladigan ayolni. O'zingni olib qochib o'tirsang, iboli bo'lib, auz billah ming deb seni yaxshi ko'radilar deb o'rgatishgan. Buni bizantirib kirgizishayotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga. Bu ayol ishongan, nozlanmoqchi bo'lib auz billah ming degan Rasulullohga deyilgan. Chunki agar shu darajada qo'rqsa Rasulullohdan, auz billah ming deydigan darajada, nimaga tiyardi Rasulullohga? Oldlariga kirib kelganlariga qadar nima endimay o'tirdi? To'g'rimi? Rasululloh majburlab uylanmasdilar-ku unga agar yo'q demayman sizga desa. Demak, ehtimol haqiqatdan ham bu shu gapda jon bordir, shuning uchun Ibn Hajar keltirganlar farqli bor edi shuni. Oysha onamiz bilan Hafsa onamiz ishi bu. Uni javobini berdirib turish uchun shunaqa qilganlar deyilgan. Xila qilganlar-da, ya'ni. Xullas shunday dedi, nima sabab bo'lgan bo'lsa bo'ldiki, shu ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga auz billahi ming dedi. Alloh bilan sizdan panohlanaman. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ustu bi muazin deganlar buyuk ustu bi azimin deyaptikan bu yerda mana bir rivoyatda boshqa rivoyatda muazin deb kelgan. Ya'ni buyuk zot bilan panohlanding yoki panohlanadigan zot bilan panohlanding deganlarda ilhaqi bi ahlihi ahlinga ketaver deganlar. Ya'ni yopishib Rasululloh unga unaqa qilib yotadigan bo'lmaganlar. Ahlinga ketaverdilar. Biz bobimizga tegishli joy mana shu lafz hozir. Taloqni kinoya qilib aytish deydilar mana shuni. Kinoya degani qog'ozga urab boshqa bir iboralar bilan aytish. Ahlinga ketaver degani taloq o'rniga o'tirgan. Buni biz Ibrohim alayhissalom qissasida ham o'tgandi-ku.
Gömmen hatını bugün İsmail Aleyhisselam'ıdır. Noşkür. İbrahim Aleyhisselam kilit dikşirgellerde bir şikayet kıp gitken. Yiyenimiz kuruk su, içkenimiz kuruk su, yiyenimiz kuruk güç. Şibaka yok başka. Dip şikayet kıp gitken de yerin kiyse ait yerin üyünü bu sakasını uzgartırsın. Pitkeller. İsmail Aleyhisselam ki genden ki haber vergen de. Ha bu atam İbrahim eken. Üyünü bu sakası sen. Ket üyün gedigeller. O şeyim talak ünlüge utken bana. Hulas bana ket yukal. Degan kinoya taloqlarni gapirganda erkak kishi agarda niyatida taloqni iroda qilgan bo'lsa, taloq deganda ham qanday ajrashishdi. Ko'p erkaklar hozir savol berib chiqadi, "Yo, men taloqni iroda qilganim yo'qdim, shunchaki ajrashmoqchi edim" deydi. Ashu taloqda. Ko'pchilik o'ylaydiki, taloq degan narsani iroda qiluvdim degan narsani istaydi. Bu shart emas. Siz yashamaslikni iroda qilganmisiz? Uyingga ket, yo'qol, daf bo'l, ko'zimga ko'rinma deganda, bo'ldi shu taloq shu. Ko'pchilik o'ylarkan ki, taloqdir odoqli o'tizmisiz? Yo'q deydi. Xo'p, ajrashishdi odoqli o'tizmi desangiz, ha deydi. A shuda taloq. Aynan lafzdir odoq qilish shart emas. Shuni yaxshi tushunib olish kerak. Erkaklar o'zini o'zi aldamasin kerak. Yo'q, men taloq odoq qilganim yo'q. Ajrashishdi odoq qilsa kifoya yani. Uyinga ket masalan, iddayni o'tiraver. Seni boshqa ko'rmayman, sen bilan boshqa yashamayman. Ana shunaqa gaplar hammasi taloq bo'ladi. Agar ajrashishdi istamaysiz. Qachon taloq bo'lmaydi? Erkek odam ajrashishni istamasa-da, bir buni adabini berib qo'yay, ko'zini ochib qo'yay, qadrimga yetsin deb xotiniga ana shu ma'nolarda ajrashish niyatida emas. Bor, ket otangni uyiga, yasha o'sha yerga borib. Men seni xohlamayman deb ana shunaqa ha bir keladi, burni yerga chiqalib degan ma'noda aytsa, ana shunda taloq bo'lmaydi. Qo'rqitishcha aytgan bo'ladi. Ayollarki ko'pincha ketaman deb qo'rqitadi-yu, ana shunaqa paytda bor ket desa-da. Lekin maqsadi ajrashish bo'lmasa, taloq tushmaydi. 19-bob. Babu taloqil batta. Qat'iy taloq qilish. Ya'ni 3 taloq qilish degan. Zulkisil taloq qilish bat degan. 2051 hadis. Abdulloh ibn Ali ibn Yazid ibn Rukona otasidan, u kishi bobosidan rivoyat qiladilar. U kishi xotinini zulkisil taloq qildi. Ya'ni 3 taloq qildi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib Rasulullohdan bu haqida so'radi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Bundan nima iroda qilding?" dedilar. Ya'ni uzul kesil taloq qildim deganda xotinni. Xo'p, bu yerda hozir taloqil bat deganda shunday narsa iroda qilinyaptiki, bat asli kesib tashlash degani. Bir odam xotiniga masalan, "Bo'ldi, oramiz uzul kesil bo'ldi," deyapti. "Aniq bo'ldik, uzul kesil bo'ldi hammasi," deyapti. Uch taloq degan yo'q lekin. Şu uzul kesil bo'ldi degan gapi 3 taloqqa o'tadimi yo'qmi? Ana shu haqida gap ketyapti. Lekin agar bir odam 3 taloqsan desa xotiniga, uni mana o'sha to'rala mazhabda 3 ta taloq tushadi degan. Umar roziyallohu anhu fatvosiga binoan. Illo ibn Taymiy rahimahulloh kelib keyin, "Yo'q, 3 ta o'tmaydi, bitta o'tadi, bittaga tushadi 3 ta bo'lsa ham" deganlar, u o'sha ixtilofga ko'ra, lekin hozir bu yerda nazar tutilayotgan narsa bir odam xotiniga qarab, "Ana uzul kesil bo'ldik" deyapti. Uzul kesil degan gap nimaga tushadi? Bitta taloqqa o'tadimi, 3 taloqqa o'tadimi? Shu haqida gap ketyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida bir odam mana shunday qildi. Uzul kesil bo'ldik dedi. Shunda Rasululloh undan so'radilar, "Nimani istading bu gaping bilan?" deganlar. "Hay odam, bitta taloq qilishni istadim" degan. Shunda "Alloh haqqi, bitta taloqni istadingmi?" deganlar. "Alloh haqqi, bitta taloqni istadim" dedi. Qasam ichyapti-da ya'ni. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xotinini unga qaytarib berdilar. Demak, mana bundan ko'rinib turibdiki, erkak odam niyatiga qaraydi bu gap. Agar 3 taloqni iroda qilgan bo'lsa, 3 ta tushadi degan gap chiqadi. Uzul kesil ajrim bo'ldik desa, bitta taloqni iroda qilgan bo'lsa, bitta tushadi. Uni hal qilish kimning qo'lida? O'sha erni o'zining qo'lida. Qalbiga havola. Alloh haqqida undan so'ralinadi, ont ichsa, qasam ichsa, ana shunda bitta taloqqa o'tkazilinadi. Lekin Muhammad ibn Moja o'zlari aytibdilar. Men Abu Hasan Ali ibn Muhammad al-Tanafisidan eshitdim. Bu hadis qanday ham yaxshi hadis degan ekanlar. Ya'ni mana shu uch taloq masalasi niyatga qarab bo'lishligini hal qilib berdi demoqchi bo'lganlarda. Lekin ibn Moja aytadilarki, Rawi Abu Ubaydani nojiya tark qilgan. Ahmad u odam haqida bir fikr bildirishdan ehtiyot bo'lgan deydilar. Lekin qiziq joyi bu yerda shu bir ishkal bor. Rawi Abu
Ubayd degan odam kimadi bu hadisda? Qandaydir saqt bor bo'ldi. Rivoyatga tegishlik, hadisning ma'nosiga ta'sir yo'q. Xullas, ya'ni aslida bu hadis o'zi mutakallim fi hadis, ya'ni sahihligida ixtilof bor hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonida aslida taloqlar bir taloq bo'lgan. Buni ko'p o'rinda gapirdik. Intaym rahmatulloh shu fatvoga binoan keyin bu hadislarga hojatim yo'q. Xullas, uch taloq qilsa yoki uzil kesil bo'ldik desa niyatga qarab o'tiriladi degan narsaga hojat yo'q. Intaym rahmatulloh fatvosiga binoan bu fatvo aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagi fatvo. Uzil kesil bo'ldik deydimi, uch taloq qildim deydimi, bitta tushadi. Chunki birdaniga uchta taloq qilish yo'q narsa. Uni Umar radhiyallohu anhu o'zining xilofatlarida ta'zir tarzida chiqardilar. Endi u har doimki shariat degani emas albatta. Xo'sh, shunda to'xtaymiz. Keyingi bob 20-bob. Kishi xotiniga ixtiyor bersa, shu bilan taloq tushib qoladimi yo'qmi degan masala keyingi darsda. Bismillahir rohmanir rohim. Ibn Majah rahimahullohning sunanlarini sharhidan darsimiz davom etyapti. Bugun 15 oktyabr 2020 yil. 20 bobga ketgan ekanmiz. Babur rajul yuhayyiru imro'atahu. Kishi xotiniga ixtiyor bersa, taloqqa o'tadimi yo'qmi bu? Ixtiyor beradi degani xotiniga ixtiyoring o'zing qo'lingda deydi. 2052 hadis. Oysha radhiyallohu anha aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga ixtiyor berdilar. Biz u kishini tanladik. Buni hech narsa deb o'ylamadik keyin. Ya'ni ayollariga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ixtiyor berganlar. Alloh buyurgan chunki ayollaringizga ixtiyor bering. Xohlashsalar shu hayotingizga rozi bo'lib yashasinlar, xohlashsalar ketsinlar. Ixtiyorlari o'zining qo'lida degan. Tabiiyki, hamma ayollar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ixtiyor qilishdi. Shuni hech narsa deb o'ylamadik deganliklar, ya'ni bu taloq bo'lmadi bu. Ixtiyoring o'zining qo'lingda degani taloq tushib qolmaydi ekan u bilan. Lekin agar ayollar bo'ldi unda men ketdim desa taloq tushadi shunda. Ixtiyorda o'zi bilan taloq tushmaydi. Ayol o'zini ixtiyor qilishi bilan tushadi. Falam narahu shay'an degani shu. Hech narsa emas deb o'yladik uni. Ya'ni ixtiyor berilishdi o'zi taloq emas. Endi shunda savol tug'iladi. Bir marta ixtiyor berganingizdan keyin shu bilan endi umrbod ixtiyor xotinni qo'lda bo'lib qoladimi yoki shu bir marta ixtiyor qo'lda bo'ladimi? Aksar ulamolar aytganki, shu bir marta ixtiyor qo'lda bo'ladi. Masalan, siz xotiningizga aytsangizki, ixtiyoring o'zingizning qo'lingda desangiz, xotiningiz yo men siz bilan yashayman deb sizni tanladi. Keyin oradan yarim yil, bir yil o'tdi-da, xotiningiz men ketdim deyapti. Qayerga ketsangiz, ixtiyorim o'zimning qo'limda degansiz-ku. Bo'ldi, men o'zimni ixtiyor qildim, ketdim deyapti. O'tadimi shu ixtiyor bir yil avvalgi ixtiyor? Yo'q. Chunki siz o'sha marta, bir marta ixtiyor bergansiz. U sizni tanladimi o'sha ixtiyor bilan? Bo'ldi, endi bir umr uni qo'lida ixtiyor xotinning qo'liga o'tib qolmaydi. Ya'ni yangitidan ixtiyor bersangiz, uni qo'liga o'tadi. Illo agar niyatingizda bo'lsa, qachon xohlasang ketaverib desangiz, to'g'ri. Ana unda umumiy ixtiyorni berib qo'ygan bo'lasiz xotinga. 2053 hadis. Oysha radhiyallohu anha aytadilar, oyat tushdi: "Va in kuntunna turidna Alloha va rasula." Agar Allohni va Rasulini istasanglar, Rasulullohning ayollariga aytilyapti bu. Degan oyat tushdi. Shunda meni oldimga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirdilar, aytdilar: "Ey Oyisha, men senga bir ish zikr qilaman. Unda shoshilmasang yaxshi, senga zarar bo'lmasdi. Ota-onang bilan maslahat qilsang", dedilar. Mana ko'ryapsizmi, mana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarga ixtiyor berar ekanlar, lekin ular bilan yashashga harisliklarini bildirib qo'yib ixtiyor berganlar. Chunki Oyisha onamizga aytyaptilarki, "Men senga hozir bir ish aytaman", ya'ni nima edi u ish? Ixtiyor beradilar Oyisha onamizga. "Xohlasang men bilan qol, xohlasang ketaver. Ajrashamiz", ya'ni. Alloh shunga buyuryapti chunki. Ana shunda lekin shoshma ixtiyorni tanlashda. Ota-onang bilan maslahat qilsang, zarar qilmaysan, deyaptilar. Shunda Rasululloh ishora qilib qo'yaptilarki, yashashga Rasululloh ular bilan, ayollar bilan yashashga harisliklarini. Nima demoqchiman bundan? Ba'zi odamlar hozir ana shunaqangi kibri bor, ich-ichida o'zi yashagisi kelib turadi xotini bilan. Yoki ba'zi ayollarda shunaqa kibri bo'ladi. Ich-ichida o'zi eri bilan yashagisi kelib turadi. Lekin osmondan kelib turadi ikkalasi ham. "Meni yashagim yo'q." O'lib yotibdi ichida o'zi ikkalasi ham. Bir-biri bilan yashagisi kelib yotibdi. Unsa aytadi: "Ketaver, bir tinlik qadring, qiymating yo'q menga", deydi. Unsa aytadi: "Ketaman", deydi. "Ko'zmish turgan yo'q sizga", deb u ham ana shunaqa osmondan kelib yotadi. Ikkalangni ham ichingda yashaging kelsa, niyating bo'lsa, nima qilasan kibr qilib?
Uylaydı ki erkekler hatun aldı da abruyum çıkıp kalardı. Hatun başım geçip kalardı ki indi uylaydı. Hatunlarım şuna kadar uylaydı. Hazır benim bunu gelinsem deydi başım geçip kalardı deydi. Gelin geniyle başım geçip kalmaydı şunu böyle. Günahtan başı geçip kalardı. Hatun irdi ir hatundu. Günahtan hiç kaçan bir bırağı onu intiliş varlığını ishar kılıçtan başı geçip kalmaydı hiç kaçan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayolları gemene hazır kitip kalmasliğini tarafdarı bulup ihtiyar veri yaptılar. Şaşma sen yakşıydı diye yaptılar. Başka çık oladı mıydı bu yani? Aşanamız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İzhar kılı yaptılar ki Resulullah yaşayış niyetleri varlığı yine bana. Şaşma sen yakşıydı, gitme sen yakşıydı diye yaptılar. O tanıyım ve maslahat kıl. Çünkü bilgenler ki Aşanamız eti yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bildiler ki Allah ki kasam beni ata anam hiç kaçan beni Resulullah'tan acayişke buyurmasliklerine. Ulup gitsen hem yaşa dediler de Abu Bakr radıyallahu anh. Onalar yapıp düşündü. Şimdi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menge haligi oyatni o'qib berdilar. Ey payg'ambar, ayollaringizga ayting. Agar hayot dunyoni uni ziynatini istasalar, o'sha kelinglar chiroyli qilib ziynatingizni berib, javoblaringizni beraveraylik. Agar Alloh rasulini istasalar, oxirat diyorini istasalar, qosillar degan ma'nodagi oyat. Ana shu oyatni o'qib berdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Shunda oshonamiz ham aqlli ayol bo'lganlardi. Şu narsada men ota-onamdan maslahat so'rayman ya Rasululloh deganlar. Ya'ni maslahat so'rab o'tirilmaydi degan narsa emas-ku bu. Rasululloh tanlamay dunyoni tanlaymanmi? Endi qarang, yana bir joyi bor shu yerda. Alloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayollariga ixtiyorni buyurar ekan, ixtiyor berilishligini. Shu ixtiyorni ham lekin faqat Rasululloh bilan u kishidan ajralish deb tahlil qilmagan, Alloh shuni ibora qilmagan, balki dünya bilen ahirette ortasını tenleştirip Allah şunu tabir kıyın. Bu bilenem, hani şu yukarıda etkimizde ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayollarına Allah bir yardım kıyın diseyken buladı. Ularga ahirette rağbetlenişliğe. Resulullah tenleyler ya ki o kişi bilen acilaşı tenleyler değil mi yaptı? Dünyanı tenleyler ya ki ahirette tenleyler diye. Resulullah bilen yaşayış güya ki bir de ahiret. O kişiden acilaşı bu ise güya ki dünya. Bu osonlashtirilganda ayollarga tabiiyki endi kim dunyoni tanlaydi oxirat turganda mo'minman degan odam. Alloh osonlashtirdi qaysini ixtiyor qilinish kerakligini. Shuning uchun oshonamiz aytayaptilar. Shu narsada men maslahat so'rab o'tiramanmi ota-onamdan ya Rasululloh deganlar. Albatta Alloh va Rasulidan tanladim men deganlar. Mana shu gaplardan oshonamiz. Shu narsada men maslahat so'rab o'tiramanmi deganliklardan olasizki, yaxshiligi aniq bo'lib turgan narsada farz narsalarda birovdan maslahat ham so'rab o'tirilmaydi, istixora ham qilib o'tirilmaydi. Hozir mana shu yerda oshonamiz bir istixora qilay Rasululloh demaganlar-ku, nimaga istixora qilinadi? 100% aniq bo'lib turibdi-ku yaxshilik ekanligi bu. Ana shunaqangi 100% bir aniq bo'lib turgan narsalarda, aniq oxirat manfaati bo'lib turgan narsalarda istixora qilib o'tirilmaydi. Maslahat ham so'rab o'tirilmaydi birovdan. Bir narsa shak bo'lib qolsa, istixora qilinadi, maslahat so'ralmaydi. Mana shuning uchun aytamiz, namoz o'qisam ekan deb maslahat so'ralmaydi. Hijobga kirsam ekan deb bir ayol maslahat so'ramaydi birovdan yoki istixora qilmaydi va hokazo. Endi mana qarang. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizga ana shu ajrashish masalasida ota-onang bilan maslahat qil deganliklaridan olasizki foyda. Oysha onamiz shuncha aqlli ayol bo'lib turib ham Rasululloh ota-onang bilan maslahat qil deganlar baribir. Hozir ham mana shunaqa oilalarda ayollar xususan o'zicha qaror qabul qilib yubormasligi kerak. Ajrashaman men, ketdim men deb. Hammasini hal qilib qo'yib, keyin ota-onaga aytishadi. So'ra ota-onangdan birinchi o'rinda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto ki Oysha onamizga shuni aytayaptilar, ota-onangdan so'ra deb. Xullas, hadisdan bizning mavzumizga tegishligi ixtiyor berdilar, lekin bu bilan tavoq tushib qolmadi mana. 21-chi bob. Babu karohiyatil xul'i lil mar'a. Ayol kishi xulu qilishi makruhligi. Garchi Alloh ijozat bergan bo'lsa-da xulu qilishga, lekin makruh. Xulu nima? Xulu ayol eridan javobini oladi. Faqat pul evaziga. Eriga pul beradi. O'zini pul orqali xuddiki bir ozod qilib oladi. Eriga mahrini qaytarib beradi. Mahridan oshishi pul so'rasa uni ham beradi. Erkin uni javobini beradi. Mana shu narsa lekin makruh deyilyapti. Chunki ayolda besabrligidan alomat bu. Muammolarni bosib emas, uni sakrab o'taman demoqchi bo'layotganidan alomat bu. Sakrab o'tib bo'lmaydi muammolarni. Bosib o'tish kerak uni. Agar yoqtirmay qolsa, urushib qolsa, ajrashib ketilaversa, oila bo'lmaydi hech qachon. Har qanday oilada yoqtirmay qolish bo'ladi, urushib qolish bo'ladi.
Birden o'shani taloqon bersa, bermayman desa, birden xuluq qilaman dedi, bo'lavermaydi. Qaytarilgan hadis 2054-chi hadis İbn Abbas radhiyallahu anhu'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytganlar. La tes'alul mar'atu zawjaha at-talaqa fi ghayri kunhihi fatajid rihal jannah wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman. Qaysi ki ayol eridan taloq surasa, ma'no mohiyatsiz. Fi ghayri kunhihi degani noo'rin joyda taloq surasa, jannat hidini topmaydi. Halbuki cennetning hidi 40 yillik joydan kelib turadi deganlar. Shu darajada og'ir gunoh demak. Jannatga kirish narib tursin, uni hidini topmaydi. Noo'rin eridan xulu taloq talab qilgan ayol. Taloq talab qilish shu xulu degani. Talog'im bering deysa ham shunga tushadi. Talog'im bermayman, talog'ingni bermayman degandan keyin ayollar birdan ikkinchi bosqichga o'tadi-da. Uki, bo'lmasam xulu qiling deydi. Bo'lmasam xulu qiling deydi. Mana shu ham shunga tushadi. Fi g'ayri kun bo'lsa agar, noo'rin joyda bo'lsa. O'rnida bo'lsa mayli. Qachon o'rnida deyiladi? Masalan, er-xotin bir-birining haqqini ado qila olmayapti. Er erlik qilmaydi xotiniga. Iqtisodiy jihatdan ham qaramaydi. Uy joy qilib bermaydi, ta'minlamaydi. Va to'shagiga ham qaramaydi erkak kishi. Ana shunda ayolda haqqi bor, talog'im bering deydi. Bermayman desa xuluq qilaman unda deydi. Ana bu kunhida deyiladi. Kunhida degani o'rnida ya'ni. Joiz bu narsa. Yoki masalan uradi tinmay. Zulm qiladi. Har kun kalta yetaydi mana. Ko'ryapsiz-ku bugungi kunda ahvolni erkaklarda, ayoliga axlat yedirib yotdi ba'zilar. Urib, shunaqa paytlarda haddan oshiq zulm qilsa, o'rnida deylar, taloq talab qiladi. Bermayman desa xuluq qilaman deydi. Ana shunaqa zulm qilsa agar, yoki diniga qarshilik qiladi masalan, hijobingni yech deydi ba'zi erkaklar. Namoz o'qimaysan deydi. Taloq ber deydi shunda. Bermayman desa xuluq qilaman deydi, o'rnida deyladi. Qachon noo'rin deyladi? Masalan, ba'zi ayollar bor, eri uylanaman desa, taloqim bering deydi birdaniga. Ana shu noo'rin deyladi. Sabr qilish kerak u. Yoki xuluq qilaman deyladi birdaniga. Sabr qilish kerak, men chidamayman deydi. Ha, ko'rdingmi hali sen? Odam bir narsaga men chidamayman deb qachon aytdim-da? Masalan, oldingizda tasavvur qiling, bir 20 kilo yuk turibdi. Shunday qarab bir odam sizga ko'taring shuni desa, yo, men chidamayman deyladimi? Qaydan bilasiz chidamasligingizni? Ko'tarib ko'ring avval deyladi. Ko'tarib ko'radi. Keyin ye, ko'tarar ekanman deydi. Ha, ko'tara olmasa keyin aytiladi, "Yo, men ko'tara olmadim" deyiladi. Lekin hali ko'tarib ko'rmasdan turib, "Yo, men chidamayman, taloqim bering" deydi. Xuddi shunda ayol kishi, "Yo, men chidamayman, men juda ham haligi jahannamiy ayol bo'lib ketaman" deydi-da ba'zilar masalan. Ana shunaqa desa agar avval uylanib ko'rsin eri. O'shanda agar haqiqatdan jahannamiy ayol bo'lib ketayotgan bo'lsa eri uylangani uchun shu darajada ya'ni o'zini tutolmay talvasaga tushib. Ha shunda aytiladi keyin bu rostdan ham chidolmadi, bu javobini ber deyiladi. Yoki xuluq qilaman desa xulusini qabul qil deyiladi. Lekin hali yashab ko'rmasdan yo men chidamayman deb olish. Hamma chidamayman deydi. Xuddi shuningdek ba'zi ayollar masalan to'qlikka sho'xlikdan xulus so'raydi. Palonchani xotindek yashamayapti, yashatmayapti meni erim deydi. Ana shular noo'rin talab qilish. Yoki ozroq muomalasi yomon bo'ladi ba'zi erkaklarda masalan. Urmaydi, so'kmaydi, ursa ham, so'ksa ham jondan o'tkazaveradigan darajada emas. Ozroq muomalasi yomon. Ana shu uchun ham taloq so'raveradi birdaniga. Sabr qilish kerak edi muomala yomonligiga. Tayyorlab qo'yibdimi muomalasi yaxshiligini? Qaydan biladi keyin qanaqasiga tushadi? Ana shunaqangi xullas chidasa bo'ladigan narsalarda to'g'likka sho'g'lik qilib taloq so'rash. Ana shular jannatda hidini ham topmaydi deyilgan. 2055-chi hadis Savban radhiyallahu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ayyu mamro'atin sa'alat zawjaha at-taloq fi ghayri ma ba'sin fa haramun 'alayha ra'ihatul janna." Qaysiki ayol ba's, ya'ni bu ustigani ana shu qora hayot degani. Ba's degani arab tilida ana shu bir tang hayot degani. Tang narsa, qora bir siqilgan narsa degani, ya'ni ana shunaqangi qattiq bir tangliksiz qaysiki ayol eridan taloq so'rasa unga jannatni hidi harom, harom deganlar ayolga ya'ni. 22-chi bob. Babul muxtali'ati ta'khuzu ma a'toha. Xuluq qilgan ayol eri unga bergan narsani oladi. Ya'ni eri unga bergan narsani olib qaytarib beradi-da eriga. Olgan narsasini o'sha mahrini ya'ni qaytarib beradi. Hozir hadisdan tushunamiz bo'pti. 2056-chi hadis. Ibn Abbos radhiyallohu anhu. Jamila bint Salul
degan ayol payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldiga keldi. Aytdiki, Allohga qasam ya Rasululloh, men Sobit ibn Qays radhiyallohu anhuni diniga ham, xulqiga ham hech narsani aytmayman. Ya'ni eri Sobit uni dinini, xulqini yomon demayman deyapti erimni. Lekin islomda kofir bo'lishdan qo'rqaman men degan. Yashab ko'rgan bayol eriga kofir bo'lib qo'yibdi. Modomiki erga kofir bo'lish ayollarning jahannamiyligining sababi, to'g'rimi? Hadisda aytildi-ku, erga kofir bo'lib jahannamiy bo'lasizlar sizlar ko'pinglar deb ayollarga. Ana shuni xohlamayman men deyapdi. Qanday qilib erga kofir bo'ladi? Erini umuman ko'rgani ko'zi yo'q, jini suymaydi. Bunday bo'lgandan keyin ayol kishi eriga umuman muomala qilmaydi. Erini xizmatini qilmaydi, ovqatini pishirmaydi, kirini yuvmaydi, to'shagiga ham qaramaydi erini. Natijada eri uni qarg'aydimi keyin? Natijada ayol jahannamiy bo'lib ketadi. Ana shundan qo'rqaman men deyapti. Lekin men erimni diniga ham, xulqiga ham yomon demayman-ku, shu darajada yomon ko'rganimdan uni toqatim yetmay ketaveradi oldida tursam degan. Bo'g'ilib ketaveraman erimni oldida tursam deyapti-da. Nimaga bunchalik bo'lgan? Chunki bir rivoyatlarda aytilgan Sabit ibn Qays radhiyallohu anhu juda xunuk odam bo'lganlar. Odam xohlamasa ham mana shunaqa bo'ladi, yo'q, xunuk odamning oldida o'tira olmaydi odam. Jin suymaydi, odam har narsasi bir odamlarda beshora odam o'zi sezmaydi. Lekin qiliqlari insasini qotiraveradi o'tirgan sari oldida odamni. Har bir xatti harakati odamni asabini buzaveradi. Ana shunaqa bo'lavergan-da bu ayol ham erini oldida. Masalan, dinida ayb yo'q, xulqida ayb yo'q. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabul qilganlar bu shikoyatni. Mana shu o'rnida xulu talab qilish deyiladi. Boqolmayapti, bunday degani yo'q ayol buni. Lekin shu darajada erini ko'ngli tortmaganidan xunukligida, ya'ni norozi qilib qo'yishdan qo'rqyapti. Ayol kishining haqqi bor ana shunda. Umuman zarracha ko'ngli tortmasa bir erkakka, gohida masalan yosh qizni, tuppa-tuzuk chiroyli qizni qarib qartayib qolgan bir odamga turmushga berib yuborishadi qarasangiz. Umuman ko'ngli tortmaydi, jirkanadi hali erkakdan u. Haqqi bor ana shunda ayol kishi xulut talab qilishligiga. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, unga sen hadiqosini qaytarib berasanmi deganlar. Bir bog' bergan bo'lgan, xurmazor mendi mahriga. Shuni qaytarasanmi deyapti. Xulu ana shunda xulu pul evaziga. Ha dedi hali ayol. Rozi qaytarib berishgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sobit radhiyallohu anhu ga buyurganlar, undan bog'ingni oldi, boshqa narsa ziyoda qilma deganlar. Ya'ni endi haligi ayolni majburligidan foydalanib, u bor yo'g'ini ayolni olib qo'yilmaydi-da. Hisob qilishga erkak odam ham shu bergan mahrini qaytarib olish kerak aslida. Lekin erkak agar boshqa narsalarda ham shart qilsa, mahrga qo'shimcha yana palon narsa berasan, palon so'm berasan desa, erkak nomardlik qilayotgan bo'ladi. Lekin ayol ajrashishni istasa, majbur shunga berishlikka. To'g'ri, erkak nomardlik qilyapti deyiladi, lekin ajrashishni istasang iloji yo'q, endi berasan. Bo'lmasa nima qiladi deyiladi. Iloji yo'q. 2057 hadis. Amr ibn Shu'ayb otasidan bobosidan rivoyat qiladilar. Habiba binti Sahl Sobit ibn Qays ibn Shammosning xotini edi. Endi yuqorida boshqa ayol aytilgandi. Jamila binti Salul deyilgandi, o'sha Sobit xotini. Bu yerda endi kim deyilyapti? Habiba binti Sahl deyilyapti. Ehtimol 2-3 ta ayol shunaqa qilib xulu qilgan bo'lgandir. Ehtimol bitta ayoli bo'lsa ham ismida ixtilof bordir. Zarar qilmaydi qaysi bo'lsa, qat'i nazar xotini xullas Sobit ibn Qaysni. Xotini bor edi Habiba binti Sahl degan. Sobit radhiyallohu anhu juda xunuk odam edilar. Ayol aytdiki, "Ya Rasululloh, agar shu Allohdan qo'rqmaganimda edi" dedi. Erim menga kirsa yuziga tupurib yuborardim dedi. Shu darajada yomon ko'rganda qarang. Dinida ayb yo'q bo'lmasa bechora radhiyallohu anhu ni. U kishini xulqida ayb yo'q. Endi aybi xunukligi. Shu darajada xunukligidan bu ajablanarlik narsa emas, kimdir aytishi mumkin-da, sahobiya shunday qilganmi deb. Odam tabiat ko'tarmagan narsada odam o'zini tutolmaydi. Qanchalik yaxshi odam bo'lmasin, endi xunuk bo'lgandan keyin ana shu darajada yomon ko'ramanki degan. Endi bu yasholadimi qarang. Ko'rsam tupurib yuborardim yuziga deydigan darajada. Allohdan qo'rqish jahannamiy bo'lmaydi, hech meni ushlab turibdi deyapti bu ayol. Endi buni to'shagiga yotoladimi bu ayol? To'shagida yotib yoki bir rohat topadimi ayol o'zi yoki eriga rohat beradimi? Uni xizmatini qilib, kirini yuvib, ovqatini pishirib bera oladimi? Umuman hech narsasini qilmaydi. Hamma xatti-harakati uni insasini qotiraveradi, jin suymaydi. Agar shu Allohdan qo'rqmaganimda yuziga tupurib yuborardim oldiga kirsa degan. Shu darajada yomon ko'raman deyapti. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, unga bog'ini qaytarib berasanmi dedilar. Ha dedi. Bog'ini qaytardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ular o'rtasini ajratib yubordilar.
Endi mana shunda ajratuvordilar degandan ba'zi ulamolar aytadiki, xulu qozisiz bo'lmaydi deydi. Mana qarang. U ikkalasi keyin ajrashib ketdi deyilmayapti-ku. Rasululloh ajratuvordilar deyapti. Endi Rasululloh yo'q bo'lsa kim ajratadi? Rasulullohdan keyin qozilar ajratadi. Shuning uchun ham xulu qozini oldida qilinadi degan ba'zi ulamolar. Lekin bu juda qattiq olish. Bunaqangi darajada qilinsa hozir hech qayerda xulu bo'lmay ketishligi kerak. Qozini oldida qilinish shart emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rtasini ajratib yubordi deganda, Rasululloh ajratib yubormasalar ular ajrasha olmasdi degani emas bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa deb qaror berdilar degani, xolos. Ya'ni bo'ldi, sizlar bugundan boshlab ajraradinglar degan e'lon berdilar. Bu degani Rasululloh shunday demasalar ular irhotim qolib ketardi degani emas bu. Shuning uchun ham rojih qavlda xuluda qozi shart emas. Har kishi o'zi qilishi mumkin irhotim xuluni, qozi shart emas. Siz mana ersiz xotiningiz bo'lsa, agar xulu qilmoqchi bo'lsanglar, o'zingizlar ekanlar guvohlarni olib kelib, shunaqa qilib xulu qilinish mumkin, qozi shart emas. Xo'p, taloq berish shartmi shunda? Yo'q. Xulu qilganda taloq berish shart emas. To'g'ri, ba'zi rivoyatlarda mana shu Sabit ibn Qays qissasida taloq ber deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, lekin buni ma'nosi ulamolar aytganki, taloq ber degandan maqsad javobini ber degani. Ya'ni ushlab o'tirma bo'ldi degani. Bo'sh qo'y uni degani. Taloq berish shart emas. Siz xotiningizdan o'sha mahrni qabul qilib olganingizni o'zi bo'ldi, ajrashishga siz rozisiz degani. Nima bo'lar ekan, demak, taloq shart emas. Taloq deyilmagani afzal aslida. Chunki taloq deyilsa agar, keyin yana bir ishkariga kirib qolinadi. Endi iddasi qanaqa bo'ladi uni? Chunki agar xulu bo'lsa, iddasi bitta hayz o'tamiz uni hali. Taloq bo'lsa, iddasi 3ta hayz bo'lishi kerak. Siz xotiningizdan mahrni qabul qilsangizda, keyin taloqsan deb qo'ysangiz, yana ishkariga kirib qolinadi. Endi qanaqa qilamiz endi? Taloq iddasi bilan o'tiriladimi, hayz nima, xulu iddasi bilan o'tiriladimi? Shunda aksar ulamolar taloq iddasi bilan o'tiriladi degan. Hokim bitta taloq imkoniyati ketib qolgan bo'ladi sizning qo'lingizdan. Shuning uchun taloq demang, yaxshisi. Nima deysiz? Bo'ldi, bugundan boshlab demak biz begonamiz deb qo'yasiz. Mana men mahrni qaytarib oldim sendan. Bo'ldi, seni yo'ling bo'sh. Boshing ochiq deysiz. Shu bilan hammasi tugaydi. Taloq lafzini ishlatilmagani ham yaxshi. Xo'p, shunda to'xtaymiz mana keyingi bobda. Endi xuluq qilgan ayolning iddasi haqida kelar ekan, inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz. Alloh alam. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibn Majah rahimahullohning sunanlarini sharhidan davom etamiz. Bugun 17 oktyabr 2020 yil. O'tgan darsda xulu haqidagi mavzularni boshlagan ekanmiz. Shundan 23-chi bob xulu qilgan ayolning iddasi haqida. Qancha vaqt idda o'tiradi? Ma'lumki, ayol kishi taloq bo'lsa, 3 hayz idda o'tiradi. Lekin xulu qilsa-chi endi? 2058-chi hadis. Rubay bint Muawiz ibn Afro aytadilar. U kishiga Ubadat ibn al-Valid ibn Ubadat ibn Somit savol berib so'radi. Menga siz o'zingizni qissangizni aytib bering. Xulu qilgan ekansiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida. Qanday bo'lgan o'sha xulu? Hukmlari qanaqa deb so'radilar Rubay ibn Muawizdan. Shunda Rubay ibn Muawiz aytdilarki, men erimdan xulu qiyandim. So'ngra Usmon radhiyallohu anhu oldiga bordim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida emas, Usmon radhiyallohu anhu xilofat zamonida bo'lgan ekan, ya'ni. Usmon radhiyallohu anhu oldiga bordim. U kishidan menni zimmamda qancha iddam bor deb so'radim. Xulu qilgan ayolni zimmasida qancha idda bor? Shunda Usmon aytdilarki, seni zimmangda idda yo'q dedilar. Illo ering bilan yaqinda birga bo'lgan bo'lsang, endi eringnikida to bir hayz ko'rguningcha o'tirasan. Demak, mana idda yo'q deganda xulu qilgan zahot egitib ketaveradigan emas. Taloq iddasi yo'q. Faqat eri bilan yaqinda birga bo'lgan bo'lsa, yaqin orada homila bo'lib qolmaganligini aniqlash uchun bir hayz kelguncha kutish kerak. Bir hayz kelsa homilamasligi aniq bo'ladi-da, shunda keyin boshqa erga tegaveradi. Mana shuni aytganlar Usmon radhiyallohu anhu. Xullas, xulu qilgan ayolning dasti bitta hayz mana. Rubay bint Muawiz aytadilar, Usmon radhiyallohu anhu bu fatvolarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Maryamul Mag'oliya degan ayolni haqida qilgan hukmiga ergashdilar. Ya'ni o'zlaricha qilmadilar Usmon radhiyallohu anhu. Rasulullohning hukmiga ergashdilar. Rasululloh Maryamul Mag'oliya degan ayolga shunaqa hukm qilgan ekanlar. Bu ayol Sabit ibn Qaysning xotini edi. Undan xulu qilgan edi. O'shanda Rasululloh unga bir hayz idda o'tirasan deganlar. Xullas, mana hayz ko'rganmi, xulu qilgan ayolning iddasi qancha ekan? Bitta hayz.
poklik vaqtda xulq qilgan bo'lsa, hayz kelishini kutadi, bo'ldi. Shu bilan hayz kelgandan keyin boshqa erga tegishi mumkin. Homilador bo'lsa-chi, homilasini tug'adi, endi iloji yo'q. Homilasini tuqquncha kutadi. Endi yuqorida Sobit ibn Qays xotinini Habiba deb keldi bir rivoyatda. Yana bir rivoyatda Jamila deb keldi. Alloh alam. Bir odamning 2 ta 3 ta ismi bo'lishi ham mumkin. Yoki 2 ta 3 ta xotini u kishidan xulq qilgan bo'lishi ham mumkin. Sobit ibn Qays radhiyallohu anhu dan xunuk bir kishi dedilar dedi-ku. Muhim emas endi ismi ya'ni. U 24-chi bob Babul ila ila haqida. Ila nima degani? Ila qasam ichish degani aslida. Ya'ni masalan bir erkak qasam ichsa-ki, vallohi senga qaramayman, tegmayman senga deb xotiniga. Ana shuni ila deyiladi. Agar bir erkak ana shuna qilib xotiniga vallohi senga tegmayman deb qasam ichsa, tur oy kutilinadi. Tur oy ichida qaytib olsa, qasamga kafarat beradi. Buzgan uchun qasamni tegmayman deb tegingan uchun-da. Va agar tur oy ichida qaytmasa, undan keyin erkak majburlanadi. Yo yashagin yoki taloqini bergin deyiladi. Nima qilib yuraverish yo'q. Xullas erkak odam xotinidan tur oy arazlashi haqqi bor. Tur oygacha kam bo'ladi undan, yoki tur oy bo'ladi, lekin undan ko'p arazlash haqqi yo'q. Bir yo'lik qilish kerak, yo yashash kerak, yo taloq berish kerak. Ana shuni ilo deyiladi. 2059-chi hadis. Oysha radhiyallohu anha aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollari oldiga kirmaslikka bir oy qasam ichdilar. Birortaga qaramayman bir oy deganlar. Nimaga? Sababi bu yerda haligi asal voqiyasi deyilgan. Ya'ni Oysha onamiz bilan Hafsa onamiz birlashib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Zaynabnikidan qaytarish uchun asalingiz sassiq ekan, yegan asalingiz og'zidan badbo'y hid kelyapti degan gaplarni qilganliklarida, keyinchalik Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni fitnaligini bilib qolganlarida arazlaganlar ayollaridan. Yoki cho'rilari Moriya bilan qo'shilayotganlarida Hafsa onamiz bilib qolganlar, boshqa ayollarga aytma deganlar Oysha onamizga. Aytganlaridan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jahllari chiqqan va arazlaganlar, keyin ayollardan hammasidan ranjib bir oy birontangning oldinga kirmayman deganlar. Yoki nafaqa sababdan deyilgan bir oyatlarda o'sha oylab uylarda qozon qaynamagani uchun ayollari nafaqa talab qilganliklarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyin arazlaganlar ulardan. Yo'qda endi, yo'qlasan qayerdan topib beradilar. Xullas shunday qilib Rasululloh bir oy bironta ayollarni oldiga kirmayman deb qasam ichdilar. Keyin 29 kun turdilar. 30-chi kunni kechasi bo'lganda Oysha onamiz aytadilar, meni oldimga kirdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Kirmayman degandilar, kirdilar. Qayerda yotib yurganlar? Bir boloxona bo'lgan. Uy boloxona deganda endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida aslidan qat-qat uylar bo'lmagan. Bir uyda tepasi tom ya'ni. O'sha tomda yashab yurganlar, kirmaganlar bironta ayollarni oldiga. Uyda bir tepasida yashab yurganlar. Tom ham deyilmaydi endi, nima desa bo'ladi, boloxonaga o'xshagan narsa. Xullas keyin kirdilar Oysha onamiz oldiga. 29 kun o'tgandan keyin 30-chi kunni kechasida. Oysha onamiz aytadilar, men aytdim, siz axir bizni oldimizga bir oy kirmayman deb qasam ichgandingiz-ku. Bir oy bo'lmadi-ku hali. Oysha onamiz 30 kun bir oy deb o'ylaganlarda ya'ni. Shunda Rasululloh oy mana shunaqa bo'ldi deganlar. Ya'ni bu oy 29 kun bo'ldi, shuning uchun kirdim deganlar. Bizda oy deganda yanvar fevral bilan o'lchanmaydi mana 30 kun 31 kun qilib. Osmondagi oy necha kun bo'lsa, o'sha bilan o'lchanadi. Osmondagi oy 29 kun bo'lsa, 29 kun, 30 kun bo'lsa, 30 kun, shu bilan o'lchanadi. Va barmoqlarini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 marta ko'rsatdilar. Mana bunday, mana bunday, mana bunday qilib 5 ta barmoq, 10 ta barmoqlarini ko'rsatdilar. 3 marta va o'sha 3-uchida bitta barmoqlarini yopib ko'rsatdilar, qolgan barmoqlarini ochib. Ya'ni 29 qildilar demoqchilar-da xullas. Oy mana bunaqa deganlarda 10 ta barmoqlarini 2 marta ishora qilganlar. 20 ta bo'ldimi? Hamma barmoqlarini ochib-ochib ko'rsatdilar 10 ta barmoqlarini 20 ta. Keyin 3-chi marta mana bunaqa deyotganlarida yana ikkita panjalarini barmoqlari bilan hammasini bitta barmoqlarini yopib ko'rsatganlar. Nechta bo'ldi endi bu? 9 ta bo'lib qoldi. Ya'ni yuqoridagi bilan qo'shilganda 29 kun bo'ldi. Xullas oy 29 kun bo'ldi deganlar. Shuning uchun 30 kun to'ldirmay kirdim deganlar. Undan tushunyapmizki, demak, ilo masalasida bir erkak masalan xotinini oldiga bir oy kirmayman desa, qamariy oylar bilan o'lchanadi. Yanvar fevral bilan emas. Shariatdagi hamma ahkomlar shunaqa bo'ladi. Yanvar fevral bilan o'lchanmaydi. Qamariy oylar bilan o'lchanadi. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turibdilar, qarang, qasamlarida. Bu qay darajada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning irodalari kuchliligiga, o'zlarini iplay olishliklariga dalil. Bir oy xotinlar bilan gaplashmay, qaramay yurish qiyin narsa. Shahvat bo'ladi erkak kishida.
xususan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga oddiy odamlardan ko'ra ko'proq shahvat berilgan edi. Bir kishi 9 ta ayollarni aylanib chiqarardilar. Lekin shunga qaramay, bir oy sabr qilib, bironta ayollariga kirmay, gaplashmay, ular bilan birga bo'lmay yurolganlar. Shuning uchun ham Oysha onamiz aytganlarda, ayyukum yamliku irbahu kama kana nabi sallallohu alayhi vasallam yamlikuha. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shahvatlariga moliklaridek, molik ekanlaridek qaysinglar sizlar shahvatingizlarga moliksizlar deganlar. Yani hiç kim Rasulullah'tan özünü ipilmegen. 2060. hadis. Ayşe radiyallahu anh'a aytadılar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila kıldılar. Yani ayollarına kırmaslıkka kasam içtiler. Çünkü Zeynep Rasulullah'ın hadiyelerini raddigendi. Arazlagan bugün. Yani bu yan bir hikaye. Yani başka sebepler yan bugün. Hemen bir bu bugün. Arazlar Rasulullah'ı bu takılıp hammelerden ila kıyırlar. Hop, insal tolakırın. Zeynep. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Zaynab onamiz hadiyalarini rad qilsalar, boshqa ayollar nima deb bor deysiz bugun? To'g'rimi? Ularniki ham kirmay qo'yadilar. Demak, erkak kishining mana shu narsaga haqqi bor. Bir xotini arazlasa, bir xotinidan jahli chiqsa, boshqa xotini, hammang yo'qol bor yo'qol ko'zimga ko'rinma deyorishga erkak kishining haqqi bor. Toki bu yerda janjalni kattartirmaslik uchun. Menikidan qochib, mananikisiga ketib qolding, bundan qochib, bundan ketib qolding degan gap bo'lmasligi uchun. Hammasidan bir yo'li arazlab qo'yishga, hamming yonimga tegding deb tashlab qo'yishga haqqi bor kishining. Kim agar er kerak bo'lsa, rozi qilsin. Er kerak bo'lsa, rozi qilsin. Meni haq aybim yo'q deb mendan nimaga arazlayapsan desa, rozi qilish kerak. Xo'p, Zaynab onamiz Rasulullohga nega hadiyalarni rad qilganlar? Endi Rashiddan Rasululloh bir sovg'a bergan bo'lsa, rad qilganlar. Endi rad qilganlariga endi yarani ustiga tuz sepib, Oysha onamiz nima degan ekanlar shunda? Laqot aqma'atka sizni xorlab qo'ydi-ku deganlar. Zaynab. Ya'ni sizni bir tenga qimmat qilib qo'ydi-ku degandek-da bu o'zimiz tilda endi. Zaynab onamiz unday qilmaganlar aslida. Aqma'a degani arab tilida odamni nazariga ilmaslik. Masalan, bir odam sizga sovg'a bersa, bir tip tashab ketsangiz, nazariga ilmayapsiz degani ko'p buni. Oysha onamiz mana shunday deb jahllarini chiqarganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan. O'zi Rasulullohning jahllari chiqqan, hadya bersalar, olmasalar, nozlanganlar deydi Zaynab onamiz. Endi shu o'zi Rasulullohning jahli chiqib turgan joyida uning ustiga yarani ustiga tusipib, Oysha onamizmi deyaptilar. Xotiningiz Zaynab sizni qadringizga yerga urib qo'yibdi-ku. Ya'ni sizni haqoratlabdi-ku, hadiyangizni rad qilib deganlar. Ana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jahli chiqib ketib, hammangni deb hammalardan shunday iloq o'rganlar. Ya'ni birontanga qaramayman deganlar. Bir oy oldiga kirmaganlar birontalari. 2061 hadis. Ummu Salam radiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zi ayollardan bir oy ilo qildilar. 29 kun bo'lganda bordilar ayollarning oldiga. Shunda Rasulullohga aytildi: "Ya Rasululloh, axir 29 kun o'tdi-ki bor yo'q." Shunda aytdilarki, "Oy 29 kun bo'ldi" dedilar. Yuqoridagidek. Endi bu yerda ba'zi ayollardan deyilyapti, asli hamma ayollardan ilo qilganlar. Lekin bu yerda maqsadlari ba'zi ayollari sabab ilo qilganlar. Hammasidan ya'ni. Asosan kim sabab bo'lgan? Bir rivoyatda o'sha Hafsa onamiz Rasulullohni Moriya bilan birga bo'lganliklarini boshqa ayollarga aytib yurganliklari uchun arazlaganlar deyilgan. Bir rivoyatda Oysha onamiz bilan Hafsa onamiz asal sababdan, bir rivoyatda Zaynab onamiz deyildi mana. Oxir oqibat hammalardan shunday qilib arazlaganlarki. Mana shu iloh kim bo'ladi? 25-chi bob Babu Zihor, Zihor haqida. Zihor aslida nima degani? Zihor zohir degani, orqa degani, insonning orqasi. Ya'ni beli. Arablarda bir ahmoqlik bo'lgan. Xotinini o'ziga harom qilmoqchi bo'lsa, taloqdek qilib. Sen menga onamning orqasidek haromsan sen degan. Erkak kishi onasining orqasiga tegina olmaydi-ku. O'zi onasiga teginish mumkin emas. Endi uning orqasiga bu tariqalar teginish mumkin emas. To'g'rimi? Ana endi xotinini ana shu darajada o'ziga haromligini tushuntirmoqchi bo'lsa bir odam. Onamdek bo'lib ham onamning orqasidek haromsan sen menga degan. Bu ahmoqona gapdi. Munkar gap degan Alloh Qur'onda. Bu gapni gapirmanglar degan. Lekin endi kimdir shu gapni gapirib qo'ysa, xo'p, taloq chiqib qolarmi xotiniga? Yo'q, kafolat berish kerak. Ana shu harom gapni gapirganligiga. Xotini bilan janjaliga onasini, bo'lib ham onasini avratini, orqasini aralashtirganiga, ana shu fahsh gapni gapirganligiga kafolat berish kerak deyilgan. Ana shu zihorda kafolat deyilgan. Bu taloqqa tushmaydi xullas. Ha, hozir shuni o'tamiz. 2062 hadis Salvat ibn Sohr al-Bayodiydan keladi aytadilar. Men
Ko'p xotin ko'paytiradigan odam edi. Xotin olgan, qo'yib yuborgan, xotin olgan, qo'yib yuborgan shunaqa edi ya'ni. Biror odam men yetkanchalik mana shu narsaga yetishini ko'rmasdim. Endi menchalik hech kim xotin bozmas edi deyapti-da. O'zlari aytayapti. Xotin olardim, qo'yardim, hech kim menchalik deb o'ylamasdim degan. Keyin Ramazon kirdi bir marta. Ramazon oyi keldi. Men xotinimdan zihor qilib qo'ydim. Taloq qilgan, taloq o'rinda yurganda jahiliyatda zihor. Haromsan menga degan onamning orqasidek. Keyin bir vaqt kechasi men bilan gaplashib o'tirgandi. Yo, uchib ketibmiz. Xullas xotinimdan zihor qildim Ramazon chiqib ketgunga qadar deb. Ya'ni Ramazon chiqib ketgunga qadar menga haromsan deganda xotiniga. Ramazondan keyin mayli halolsan degan. Aslida mumkin emas bu gaplar ham. Endi bilmagan ular, jahiliyatda mumkin bo'lgan bular, shuning uchun shunaqa qilishyapti. Keyin yarim kechasi bir kecha men bilan gaplashib turgan edi. Menga xotinimning bir joyi ochilib qoldi. Ya'ni haligi oy nurida oppoq bo'lib xotinining bir joyi ochilib ketgan. Endi qo'shilma yuribdi Ramazon bo'yi, shahvat qo'zib ketgan. Mana shundan bilinadi-da qarang, ochiq sochiqlik erkaklarni shahvatni o'ldiradi. Hozir hech bir joyda mana kufr yurtlarida xususan erkaklar bir ayolni masalan bir boldirini ko'rib qolsa yoki bir yelkasini ko'rib qolsa sakrab o'shanga yopishib ketadimi? Hech qachon. Balki yalang'och bo'lsa ham shahvat qo'zmay qolgan. To'g'rimi? Yalang'och bo'lsa ham ayol kishi oldida erkaklar shahvat qo'zmay qolgan. Nimaga? Ochiq sochiqlik sababdan. Ayol qancha yopiq bo'lsa shunchalik shahvat qo'ziydi erkak odamni. Oddiy bir boldir ochilib ketsa ham o'zini tutolmay qoladi. Shuning uchun men niqobda yurgan ayolning ko'zini ko'rib qolsa erkaklar bo'lmay qoladi. Qop-qora qilib surma qo'yib yurgan bo'lsa ko'zini ko'rib qolsa bo'lmay qoladi, o'tira olmay qoladi. Yalang'och yursa, yasamasa ham uchum-uchum erkak qaramay qo'yadi. Qarasa ham shahvat kelmay qoladi. Ana shunga o'xshash haligi ayoli oldida o'ranib yuribdi uni bir joyi ochilib ketdi. Keyin shunday sakrab turib ustiga bostim deyapti xotinim deydi. Shahvatli odam bo'lgan ekan deb o'zining ustiga. Yuqorida aytayapti-ku, menchalik xotinboz odam yo'q edi deyapti. Endi teginmayman deb qo'ygan qarang. Haromsan menga deb zihor qilib qo'ygan. Yana Ramazon teginib qo'ydi endi. Islom avval Ramazon kechqurunda ham teginish mumkin emas edi, kunduz teginish mumkin emas bo'lgandek. Tong bo'lgandan keyin qavmimni oldiga bordimda ularga xabarimni xabar qildim. Mana shunday qildim men. Gunoh qilib qo'ydim. Teginmayman deb zihor qilib qasam ichib, yana teginib qo'ydim. Ustiga Ramazon kechasi degan. Endi nima bo'ladi? Men ularga aytdimki, menga shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rab beringlar dedim. O'zlari uyalganlarda endi. Ular aytdiki, biz bunday qilmaymiz deyishdi. Xo'p, xullas keyin odamlarga aytsam, qavmimga Rasulullohdan so'rab beringlar desam, ular aytdiki, so'ramaymiz deyishdi. Chunki ertaga Alloh azza va jalla biz haqimizda Qur'onda oyat tushib qo'yadi. Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan biz haqimizda bir gaplar keltiyadi bizga. Ya'ni Rasululloh bizni urishadilar, bizga Rasululloh qattiq gapiradilar. Sen deb xullas biz dalga qilamiz demoqchi-da. Bitta oyat tushsa sen deb biz haqimizda qiyomatgacha shaminda bo'lib yuramiz. Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bitta hadis aytib qo'ysalar, sen deb qiyomatgacha biz shaminda bo'lib yuramiz. So'ramaymiz, o'zing bor deyishdi. Fazkur sha'naka idhab anta. Mana shu yetib qolibmiz. Aytayaptiki, qavlun Rasululloh bizga bir gap gapiradilar, fayabqa alayna aruhu. Uni orib bizga qolib ketadi keyin qiyomatgacha. Lekin biz seni o'zingni jinoyatingga topshiramiz seni. Ya'ni o'zing borib o'zingni jinoyatingni to'g'irlaydi deyishgan. Sen o'zing bor, sha'ningni, ishingni, ya'ni o'zing Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga zikr qil deyishdi. Keyin oxiri chiqdim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib xabarni xabar qildim. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Senmisan o'sha?" dedilar. Demak, o'zi gap yetib kelgan bo'lganda, shunaqangi mishmishlar yetib kelgan bo'lgan edi. "Ha, o'sha odam senmisan?" deganlar. "Men ha, men o'shaman" dedim. "Mana men yo Rasululloh, sabr qilaman. Alloh azza va jalla menga nima hukm qilsa ham, aytavering" dedim. Mana iymondan sahobalar mana shu. Shuning uchun ham sahobalar aytgan-ku. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etgan kunni kechqurunidan qalbimizni taniy olmay qoldik deyishgan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonida sahobalar uyida o'tirsa ham qo'rqib o'tirishgan, bir narsa qilib qo'ysa ertaga Qur'on tushadi shunday shamanda qilib. Tushgan hamda necha marta ko'pchiligiga. Rasululloh vafot etganlardan Qur'on tushmaydi endi. Birdaniga yozilib ketdik deganlar sahobalar. Ya'ni o'zimizni tashlab yubordik deganlar. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning barakalaridan. Xullas ana shu ham Allohning bir rahmati. Sizga shunday gunoh qilgan zahotingiz Alloh sizga shunday kavushni to'g'irlab qo'yaverishligi Allohning rahmati bu. Agar Allohga siz bir tinlik kerakmas bo'lsangiz, umuman jahannamga ketishingizni istasa Alloh sizni. Ana shunaqa qilmaydi. Gunoh qilsangiz sizni Alloh taolo to'g'irlamay qo'yadi.
Xullas, ana shunday sahobalar mana rozimiz deb bo'ynini topshirib kelib o'tirardi ana shunday. Allohning hukmiga nima qilsangiz ham sabr qilamiz dedi. Shunda Rasululloh aytdilarki, unday bo'lsa, o'sha zihor uchun kafforat birinchisi bitta qul ozod qil deganlar. Aytdimki, sizni haq bilan jo'natgan zotga qasamki, mana shu o'zimni bo'ynimdan boshqa jonga ega emasman men dedim. Ya'ni hech kim yo'q meni qo'limda, qulim deganda. Mana hozir ham qul yo'q. Agar bir odam zihor qilib qo'ysa, asl mumkin emas bu gap, lekin shu kafforat bo'lish uchun nima qilish kerak? Birinchisi qul ozod qilish kerak ekan. Qul yo'q bo'lsa-chi? 2 oy ketma-ket roza tutdilar, qarang. Shunchaki 2 oy emas, ketma-ket. Masalan, bunda ham o'sha shar'iy qamariy oylar bilan tutasiz. Rajab, Shabon va hokazo. Shuni aytdim, "Ya Rasululloh, meni bu baloga kirgizgan narsa o'zi roza-da" dedim. Ya'ni roza Ramazon bo'yi kechasi ham xotinimga teginmayman deb keyin boldirini bir joyini ko'rib qolib oy nurida tegin qo'ydik xotiniga bu kishi. Qanday qilib 2 oy tutaman? U shahvatimni 2 oy eplolmaganimdan shu ahvolga tushdim. 2 oy emas, 1 oy eplolmaganimdan deydilar. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Unda sadaqa qil." Ya'ni olmış miskinga taom berdilar. Yoki ya'ni olmış miskinga taom berdilar. Men aytdimki, sizni haq bilan jo'natgan zotga qasamki, ana shu kecha o'zimiz kechqurungi ovqatsiz uxladik. O'zimizda ovqatimiz yo'q kechqurunga dedim ya'ni. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Unda falon Banu Zuray qabilasini sadaqalariga bor. Ularga ayt. Senga bersinlar o'shalar sadaqalarini. Sadaqa bermoqchi bo'lib turgan bo'lganda ular. O'shalar senga bersinlar va sen shu sadaqalarini olginda ularni olmish miskinga taom ber va uni qolgani bilan o'zing foydalan" dedilar. Demak, sadaqani olib sadaqa qilish mumkin ekan, qarang. Kafforatga muhtoj bo'lgan odamga birovlar yordam berishi mumkin ekan. Nima uchun kafforatga muhtoj bo'lgan taqdirizda ham zihor qilibmi, qasam ichibmi, bir odamlarni yordamidan olib kafforat to'lashingiz joiz bo'lar ekan. Shunday qilib mana shu kishini mana zihori yechilib ketdi. Buni biz hali qot sami Alloh oyatini tafsirida ham, Mujadala surasida ham zihor ahkomlarini gapiramiz va fiqh darslarida ham gapirganmiz. Zihor xullas shu harom, zihor qilish mumkin emas. Endi kimdir shunday qilib qo'ysa, xotinini bir mahramiga o'xshitib, haromsan menga deb qo'ysa, gunohkor bo'ladi. Gunohini yuvish uchun mana shu kafforatlarni birini berish kerak tartib bilan. Qul qul yo'q bo'lsa 2 oy ketma-ket roza, unga qodim bo'lsa olmish miskinga taom berish. Olmish miskinga taom berishga ham puli yo'q bo'lsa birovdan yordam olib berishligi ham mumkin ya'ni. Mana shu zihorni kafforati bo'ladi. Va xotini taloq bo'lmaydi zihor bilan. Bobda yana bir hadis qoldi.